Bu munchoq Makka'ning baland tog'iga chiqib, Xiro g'orida o'tirganda unga oziq-ovqat va suv berib, so'ngra uni yolg'iz qoldirib qaytgan ayolga tegishli edi. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jensen, ozdiradigan alxadiya, chornitamin maslasi, chornitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va generlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida tasarrufga. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida tasarrufga beramiz. Taqvodor ayol timsoli. Islom ummatining buyuk ayollari sirasidan. Xadicha binti Huvaylid. Ey Xadicha, Jabroil sizga Allohning salomini yetkazmoqda. Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Og'ir sinov paytlari edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'zlariga yosh to'lib, Badr g'azotida musulmonlar qo'liga asir tushganlarni qutqarish uchun Qurayshliklardan biri olib kelgan munchoqni ushlab o'tirar edilar. Bu munchoq Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qalbiga eng yaqin, eng qadrli insoniga tegishli edi. Bu munchoq Makka'ning baland tog'iga chiqib, Xiro g'orida o'tirganda unga oziq-ovqat va suv berib, so'ngra uni yolg'iz qoldirib qaytgan ayolga tegishli edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam munchoqni qo'liga olarkan, Jabroil farishta ilk bor vahiy olib tushgan chog'da qo'rqib uyga kelganlarida u zotni tinchlantirib, taskin bergan bir ayolni esladi. U munchoq unga Makka mushriklari uni ko'chada masxara qilganda birinchi bo'lib iymon keltirgan ayolni eslatdi. Uning qalbidan hamdardlik, ishonch va muhabbatni topgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chorak asr oralig'ida uning biror marta baland ovozda gapirganini eshitmagan. Munchoqni ushlab o'tirib, yetimlikning og'ir yillarini yaxshi kunlarga aylanishiga sababchi bo'lgan ayolni eslab, muborak ko'zlaridan yoshlar to'kildi. U bundan bir necha yillar avval qizi Zaynabga bergan suyukli yori Xadicha binti Huvaylidning munchog'i edi. Badr g'azotidan so'ng musulmonlar qo'liga asir bo'lib, Zaynabning kuyovi Abul Os ibn Robi tushib qoldi. U paytda hali islomni qabul qilmagan edi. Ayoli Zaynab Makkada edi. Makkaliklar musulmonlardan yengilib borganlaridan so'ng Madinadagi birodarlarini qutqarish uchun onasidan qolgan munchoqni jo'natgan edi. Bu munchoqqa ko'zi tushgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qattiq ta'sirlandilar. Uni asir olgan sahobalarga murojaat qilib, "Agar xohlasangiz Zaynabni asirini ozod qilinglar. Agar ko'nsangiz jo'natgan narsalarini ham qaytarib beringlar," dedilar. Shunda sahobalar Abul Os ibn Robiyni ozod qilib, jo'natgan narsalarini ham o'zi bilan qaytarib yuborishdi. Islom ummatining buyuk ayoli Xadicha radhiyallohu anha barcha ayollar uchun ibratdir. Uning Muhammad sallallohu alayhi va sallam dinini targ'ib qilishdagi o'rni beqiyos. Bu islomda ayollarni kamsitib hurmat qilmaganlarga javobdir. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayoti yoki tarixda bo'lib o'tgan voqealardan xabardor emas yoki oyat hadislarni noto'g'ri tushunib olishgan. Haqiqatda Alloh taolo bu dinni g'olib bo'lishi uchun avval bir ayolni tayinlab qo'ydi. Mana shu ayol payg'ambarimizga birinchi bo'lib iymon keltirdi. Bu dunyoda Alloh yo'lida birinchi shahid bo'lgan ham shu ayol bo'lgan. Ba'zida har bir buyuk erkakning ortida bir ayol bo'ladi degan so'zni eshitamiz. Faqat erkakningina emas, balki butun bir ummatni ortida ayollar bor desak mubolag'a bo'lmaydi. Men islom ummatining buyuk ayollari va jamiki yer yuzidagi buyuk ayollar tarixini o'rganish chog'ida bir ummatning oyoqqa turishi bir ayolga bog'liq bo'lib, Alloh taolo o'sha ummatni bir ayol sababi ila tiriltirganiga guvoh bo'ldim.
Mo'minlarning onasi Xadicha binti Huvaylid islomga boshidan boshlab sodiq bo'lib kelgan. Alloh taolo Xiro g'oridan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Jabroil farishtani yuborganida payg'ambarimiz uni ilk bora ko'rib, qo'rqib uyiga shoshib keladilar. Uyda ayoli Xadicha kutib olib, u zotning aytganlarini barini eshitgandan so'ng, u zotga taskin beradi. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xursand bo'ling. Allohga qasamki, u sizni hech ham uyatga qo'ymaydi. Chunki siz qarindosh urug'chilikni uzmaysiz. Rost gapirasiz, zaiflarga yordam berasiz, mehmon do'stsiz va boshqa kulfat tushganlarga yordam berasiz. Undan keyin bu muhtarama ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga amakisining o'g'li Varaqa ibn Navfalni yoniga borishadi. U o'sha paytda Iso alayhissalomning dinini to'g'ri tutganlarning eng oxirgilaridan edi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ko'rgan bilganlarini barini unga aytib beradilar. Varaqa ibn Navfal jiyanining so'zlarini eshitgandan so'ng aytadi. U Allohning musoga tushirgan farishtasidir. Afsus, seni qavming quvib chiqarganida men yosh bo'lganimda edi, deydi. Shunda uni seni qavming quvib chiqaradi degan so'ziga hayron bo'lib, ular meni haydashadimi deb so'raydilar. Varaqa, ha, sen olib kelganday payg'ambarlikni olib kelganlarga har doim qarshilik ko'rsatilgan. Agar men o'sha kungacha hayot bo'lsam, qo'limdan kelganicha yordam beraman, deb javob beradi. Mana o'shanda Xadicha uni da'vatiga labbay deb birinchi bo'lib uni qabul qilgan va qo'lidan kelgan yordamini ayamagan. Bu muhtarama ayol islomni dastlabki kunlardan boshlab Rasulullohni qo'llab kelgan. Har doim uni yonida bo'lib, dinni yetkazish uchun molini, qolaversa jonini fido qilgan. Makkaliklardan haqorat eshitib xafa bo'lgan kezlari unga tasalli berib yonida turgan. Makkaliklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qabilasi va uning himoyachisi Abu Tolib bilan birga aloqani uzib, ularni haydab chiqarishganda ham og'ir paytlarda kiyovini yolg'iz tashlab qo'ygan emas. Shuningdek, yoshi o'tib qolganiga qaramay, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga barcha qiyinchiliklarni boshidan o'tkazishgan. Shunda ham bu muhtarama ayol shunchaki qo'l qovushtirib o'tirgan emas. U jiyani Hakim ibn Hazm orqali maxfiy suratda musulmonlarga ovqat yetkazib turgan. 3 yillik qamaldan so'ng Xadicha onamiz 3 yillik qamaldagi og'ir sharoitdan va ocharchilikdan qiynalib 65 yoshida qattiq betob bo'lib vafot etadi. Bu musulmonlar Makkadan Madinaga hijrat qilganlaridan 3 yil avval bo'lib o'tgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning o'limidan qattiq qayg'urganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning o'limidan qattiq qayg'urganlar. U islom dini va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga madadkor bo'lib, bu dinni siz u bizlarga omonlik yetib kelishi uchun jonini qurbon qilgan. U haqida Zahabi shunday deydi. U aqlli, buyuk, dindor, pokiza, himmatli va jannat ahli ayollardan bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni mu'minlarning boshqa onalaridan ortiq ko'rib maqtar edilar. Uni ko'p maqtaganlaridan Oyisha onamiz shunday deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xadichani ko'p eslaganliklaridan men unga rashq qilgandek boshqa ayollarga rashq qilgan emasman. Imom Buxoriy va Imom Muslim sahih hadis to'plamlarida quyidagi hadisni rivoyat qilishgan. Jabroil farishta Nabiy sallallohu alayhi va sallamga kelib aytadilar. Ey Allohning elchisi, Xadicha sizga non xurush olib kelyapti. Oldingizga kelganida unga Robbining va mening nomimdan salom ayting. Shuningdek unga jannat ichida shovqin va charchoq bo'lmagan g'ovak g'urdan bo'lgan bir uyning bashoratini bering. Imom Suhayli aytadi. Xadicha onamiz islomga birinchi bo'lib kirgan. Umr yo'ldoshiga biror marta gap qaytarmagan, shovqin solmagan va hech qachon uni azobga qo'ymagan. Shuning uchun unga jannatdagi shovqin va charchoq bo'lmagan, g'ovak g'urdan bo'lgan bir uyning bashorati berilgan.